Assalomu alaykum. Ofiyat sari ko'rsatuvi xonadoningizga tinchlik, o'zingizga salomatlik tilab bugungi ishini boshlaydi. Azizlar, tinch omonmisiz? Bugun shunaqa tezkor, shov-shuvli zamonda yashayapmizki, xonadonimiz va o'zimizning sog'ligimiz, tinchligimiz haqida so'rashni ham unutib qo'yamiz. Ammo insonning salomatligi bilan bog'liq xoh u yetuk mutaxassisning fikri bo'lsin, xoh qo'shningizni aytgan shunchaki gapi bo'lsin, sizni bee'tibor qoldirmaydi. Xuddi shuningdek, bugungi mavzuyimiz is gazi. Is gazi bilan zaharlanganda uchta zaharlanish darajasi. Bular yengil, o'rtacha og'ir va og'ir darajasida. Birinchi navbatda kislorod berish kerak. Xonadon egasi, xonadonni ustuni bo'lgan, yoshi ulug' bo'lgan insonlar bunga doimiy ravishda tayyor bo'lishi shart. Har bir inson o'zi juda ham hushyor bo'lishi kerak. Is gazdan zaharlanish albatta berk bir xonada yuzaga keladi. Endi miyamizga kislorod 5 minut yetib bormasa, miya to'qmalari o'ladi. Har bir inson birinchi navbatda hushyorlikni yo'qotmasligi kerak. Oqibatini his qilishimiz uchun yana qancha fojia kerak, Shoir opa? Kelib tekshiruvchilar sizdan pul olmaydi. Xo'sh, is gazining ofiyat sari dasturiga nima aloqasi bor dersiz? Bizning maqsadimiz aynan is gazidan zaharlangan insonlarga birinchi qanday yordam ko'rsatish kerak? Shu insonni tanasida is gazidan qanday asoratlar qoladi-yu, bularni qanday bosqichma-bosqich davolash lozim bo'ladi? Ana shular haqida gaplashamiz va mavzuni kengroq yoritish uchun bugun studiyamizga mutaxassislarni jalb qilganmiz. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Is gazi bilan zaharlanganda uchta zaharlanish darajasi. Bular yengil, o'rtacha og'ir va og'ir darajasida. Qanday belgilar bilan belgilanadi? Oyoq qo'li ishlamay qoladi, o'zini eslashi yo'qoladi, fikrlash yo'qoladi, qaddini ko'tara olmay qoladi. O'zida xolsizlikni his qilayotgan bo'ladi, lekin shu oyoq qo'lini qimlata olmaslikni his qiladi. Keyin sekin esa uyquga ketadi. Uyqudan keyin xususlanib qoladi. Va bu esa agar og'ir darajasiga o'ta, yana shu xonadonda ko'proq qolib ketsa, masalan, tundagi uyquga ketib xulab qolishganda ham is gazi urishi mumkin. Bemori baland ko'tarilgan holatda emas, pastlatib olish kerak. Chunki gaz is gazi yuqoriga qarab ko'tariladi. Agar biz uni o'zi gazga zaharlanib turibdi, kislorod ololmayapti. Agar biz uni yana balandroq ko'tarib olib chiqadigan bo'lsak, u zaharlanish yana ko'payib ketadi. Shuning uchun biz birinchi yordamni beryapmiz, uni pastdan holatida tashqariga olib chiqish, aytganlardek oldida kiyimlarni yechintirish, agar is hushi joyida bo'lsa, faqat quvvatsizlik bo'lsa, aytganlardek suyuqlik berish, qatuv berishlar to'g'ri aytilyapti. Meni manbalarda o'qishimga qaraganda o'sha chet davlatlardan kirib kelayotgan istish uskunalarida yozilgan, o'sha chet tillarda, xorijiy tillarda yozilgan ko'rsatmani qo'llashni bilmagani uchun shunaqa holatlar kelib chiqayotgan ekan. Ayrim hollarda mana shunday vaziyatlar ham yuzaga kelmoqda. Birinchidan o'zi respublikamiz hududiga kirib kelayotgan o'sha isitish moslamalari, isitish pechlari agarda standart talablariga javob bermasa, respublikamizga kiritilmaydi. Misol uchun Eron pechi. Eron pechi o'zi umuman olganda ochiq bir joyda issiqligini beradi. Yopiq joylarga, uylarning ichiga olib kirib o'rnatilmaydi u. Bizda asosan uyda o'rnatiladi. Biror bir tadbirlar o'tkazilayotgan paytda, o'sha ochiq bir maydonda tadbirlar o'tkazilayotgan paytdagina ishlatiladigan o'sha hududda isitib, issiq shamolni berib turadigan bu qurilma, uskuna. Lekin bundan noto'g'ri foydalanish oqibatida xonaga olib kirilishi, chunki Eron pechida uni dudboroni yo'q. Yo'q. Dudboron kerak emas, qaysiki u tashqariga chiqib, tashqarida bo'ladigan bo'lsa. Xonani ichiga olib kirilgan barcha o'sha isitish pechlari bo'ladimi, isitish moslamalari bo'ladimi? Shu narsalar aholi o'rtasida targ'ibot qilingan, a? Albatta, targ'ibot tashviqot ishlarini amalga oshiramiz. Mana shu yerda o'tirganlar hammamiz yo o'sha ko'p qavatli uyda yashaymiz yoki hovlida yashaymiz. Shu mutaxassislarni hech ma'ruzasini eshitganmisizlar? Targ'ibot bo'lganmi mana sizlarning o'rtalaringizda? Bizda Yashnobod tumani, Yashnobod tumani. Uysozlar mahallasi. 3 yildan beri hech qanaqa targ'ibot olib borilganligini ko'rmaganmiz ham. O'sha uylarda yashaydiganlar hech qaysi birisi eshitmagan. Biz algoritmda turamiz, a? Bizda bunaqa narsalar hali bo'lgani yo'q. Ko'p qavatli uyda yashaysizmi? Ko'p qavatli uyda yashaymiz, 4-chi etajda. Targ'ibot eshitmadingiz? Targ'ibot eshitmadik. Xonadon egasi, xonadonni ustuni bo'lgan, yoshi ulug' bo'lgan insonlar bunga doimiy ravishda tayyor bo'lishi shart. Shart bu. Kerak emas. Tekshirmasa, tekshirmasa. Kerak emas, u shart. Shu xonadonda bo'lgan
holat bo'yicha birinchi javobgar deyishimiz noto'g'ri bo'ladi. Birinchi aytaylikki, mas'ul inson xonadon ahlini o'zi bo'lib chiqadi. Gazini noto'g'ri o'rnatganiga yoki aytaylikki, o'sha yerda gazni sizib chiqishi to'g'ri, biz nazorat qilishimiz kerak. Bu nazorat qilmasligimiz noto'g'ri. Lekin aytaylik, shu nazorat qilganimizdan keyin ham o'sha xonadonda gaz plitalari o'zgarishi mumkinmi? Xonadonda qanaqadir proyektlar o'zgarishi mumkinmi? Bu narsa bilan bizni doim ogohlantiradi deb o'ylaysizmi? Yo'q, ogohlantirilmaydi. O'sha holatdan keyingi holatda agar shu yerda bir gaz sizish natijasida bir ko'ngilsiz holat bo'ladigan bo'lsa, bunda men o'ylayman, aziyat chekuvchilar faqat xonadon vakillari. Shu gaplariga men fikr bildirmoqchiman. Bu Sergeli tumanida bo'lgan voqea. Bitta xonadonda chaqiruv tushyapti. Is gazdan zaharlangan, qo'shnisi beryapti. Men shuni ham ko'p qavatli uymi? Ha, ko'p qavatli uyni 4-etajda bo'yotgan ish. Uyi harorati past bo'lgan sababli uydagi plitani yoqib qo'ygan. Yoqib qo'yganda, u gazni ko'tarilishi, tushishi, endi hamma yoqqandan keyin u ko'payishi, pasayishi mumkin-ku. O'chib qolgan. Hamma yopiqmi, qish mavsumimi? Oynalargacha yopib tashalgan. Haligi 5-tasi o'zi uxlab, xushsiz holatga ketgan. O'zi boyga opa aytganlarida o'ta og'ir holatga, o'rta og'ir emas, o'ta og'ir holatga o'tadi. Bittasi birinchi bosqich zaharlanishi olganda 103ga murojaat qilgan. Birinchi yordam ko'rsatildi, yaxshiki qo'shnilari shuni ham bilib qolgan. Haligi bolani o'zini sazlanasi o'zida bo'lgani uchun telefon murojaat qilgan. Hammalari omon qolishdimi? Hammaligi omon qolishdi. Har bir inson o'zi juda ham xushyor bo'lish kerak. Masalan, biz ham hovlida turamiz, hech kim kelib bizga ogohlantirish bermaydi. Mana bular aytganlaridek, men har doim telefonimga keladi yoki teleekran orqali men ham ogohlantirganlarini albatta ko'raman, o'zimga xulosa chiqaraman yoki birorta bir gazir nimasini sizga o'xshaganlarni ogohlantirishini kutib o'tirmayman. O'zim har kuni o'shani tekshirib, o'zim ogoh bo'lib o'sha bo'ladigan avariya holatlarini albatta olish uchun harakat qilaman. Sizga rahmat. Biror bir xonadonni vakili, biror bir xonadonni kattasi uyida bir ko'ngilsiz holatni yuzaga kelishini xohlamaydi. Jumladan, is gazi bilan biror kishini o'zini farzandi, nabirasi, ayoli, bolalarini zaharlanishini xohlamaydi. Ular doimo ogoh. Lekin sizning gapingizda men 100% qo'shilaman. Shunday bo'lsa ham, bugun har bir xonadonda bizning vakillarimizni kirgani bu foydadan xoli emas. Nega? Xonadonning vakili har doim xushyor, har doim o'zining ehtiyotini qiladi. Ammo bizning mutaxassislarimiz baribir mutaxassis. O'shani har bittasini bandma-band, bosqichma-bosqich o'zi ko'rib, bugungi kun talabiga javob beradimi, bermaydimi, shularni bittama-bitta ko'rib, xonadon vakiliga yana bir marta ogohlantirib aytaylikki, kamchiliklarni berib o'tsa, bu yana ham aytaylikki, ko'ngil uchun to'q holat olib keladi. Aynan. Is gazidan zaharlangandan keyin insonda nima asoratlar qoladi? Miyani qaysidir nuqtalarida kislorod bilan ta'minlanmasligi natijasida o'ta zararlanish ketishi natijasida o'shanga tegishli bo'lgan a'zolarda o'zgarish bo'lishi mumkin. Masalan, oyoqda paralej, parezlama yoki bo'lmasa ozgina eslash qobiliyatini pasayishimi, eshitishini kamayishlari ham kuzatilishi mumkin, lekin o'sha miyani qayerida ko'proq zararlanib qolgan bo'lsa Agar davolansa oxirigacha tuzalib ketadi. Davolansa albatta yo'q qolmaydi. Bu holatga qo'shimcha qilmoqchiman, o'z vaqtida yordam berilsa. Endi o'z vaqtida degan qaysi vaqt? Keling, insonda o'sha zaharlanish holatini boshlanishini hozir ko'raylik. Bu is gazdan zaharlanish albatta berk bir xonada yuzaga keladi. Is gazdan zaharlanayotganligini o'sha xonadonda o'tirgan, o'sha xonada o'tirganlar bilmaydi. Is gazdan zaharlanayotganini o'zlari sezmaydi. Gazimiz bu o'zimiz oddiyroq aytganda bir zangori olov deymiz. Agarda o'sha olovimiz zangori emas, boshqa qizg'ish rangga o'tishsa-chi, bunda kislorod qatnashmayotganligini bildiradi. Demak, u yaxshi yonmayapti, u is gazi ajratayotganligini bildiradi. Endi miyamizga kislorod 5 minut yetib bormasa, miya to'qmalari o'ladi. O'z vaqtida deganimiz o'sha 5 minut. 5 daqiqa. Undan keyin bu odamni endi miyani tiklashni imkoniyati bo'lmaydi, chunki to'qimalari o'lgan yoki miya yuragi bek ishlash kerakligi to'g'risida buyruqni bermaydi endi. Bitta holatni aytib o'tay. Uyni ichiga o'sha gaz balonni, siqilgan gazni, qarang, portlash xavfi mavjud bunda. Yotadigan joyiga olib kirgani va o'sha rezina shlang yordamida qo'lbola pechni o'rnatgan va pechni
qo'l bola pechni dud bo'roni yo'q. Qarang, o'sha holatda halok bo'lganlar o'sha rasmni ko'rsangiz, ayanchli oqibatini ikkita qizaloq, ikkita yosh qizaloq, egizak qizaloq, hali chaqaloq qizaloq hayotdan ko'z yumdi. Uni onasi ko'z yumdi. Ota qilgan, ota tirik qoldi. Uni otani o'zi olib kirgan o'sha gaz balonni. O'zi shlangda yordamida ulagan, qo'shimcha shlang, uyida sug'oradigan shlangda yordamida ulagan. Dimoxod o'sha dudboroni yo'q, pechni o'zi olib kirib o'rnatgan. Uni ustiga o'sha qo'l bola pechni ustiga g'ish bo'lagini o'zi qo'ygan. Mana qayerda mas'uliyat bor. Masalan, MCS favqulodda vaziyatlar har kuni SMS jo'natadi-da. Ba'zan o'zimiz ham bunday qaraymiz, ha, is gaz bizga taalluqli emas yoki botulizm bizga taalluqli emas, biz bonka yopmaymiz, lekin shuni nima uchun jo'natyapti degan bir fikr paydo bo'lishi kerak. Ey to'xta, jo'natdimi, demak men ertalab gazimni qarab olishim kerak, kechqurun o'chirdimmi yo'qmi bir ko'zdan o'tkazishim kerak. Dabdurustan bo'ldi, bu yerda befarqlik yotibdi o'zini hayotiga ham, oilasini hayotiga. Demoqchimanki, har bir inson birinchi navbatda hushyorlikni yo'qotmasligi kerak. Bo'ldi, aytdi, ketdi emas. Bizda eshitsak bo'ldi, o'tkizib yuboramiz-da, unga amal qilmaymiz. Aslida har bitta qoida bu bizi shaxsiy hayotimizni daxlsizligi himoyasi uchun qilingan narsa. Aytildimi, so'zsiz bajarish kerak. Mutaxassislar aytib ketadi, mana bu dudburoningiz to'g'ri emas. Ha, mayli, aytdi-ku, ketdi. 2 so'm shtrafini to'laymiz, yopishtirib qo'yamiz deb bo'ldi. Ha, biz shtraf to'laganmiz. Jarimasini to'lab qo'ydik. Bu befarqlik. Kimga befarqlik? Davlatga emas yoki boshqa xodimlarga emas, o'zimizni hayotimizga befarqmiz xolos. Agar oqibatini his qilmasak, biz u muammoni oldini olmaymiz. Oqibatini his qilishimiz uchun yana qancha fojia kerak, Shoir opa? Oqibatini his qilish uchun oldini olish uchun odam hushyor bo'lishi kerak. Boya aytdilar, bilim kerak, berilgan tavsiyaga amal qilish kerak, unga rioya qilish kerak, hushyor bo'lish kerak. Loqayt bo'lmaslik kerak, har bitta narsani ko'zdan o'tkazib turish kerak. Men Sergeli tibbiyot kolleji talabasiman. Sizga savolim shunday ediki, hozir tabiiy gaz haqida gapirdingizda, yana qanday narsalardan zararlanib qolishimiz mumkin o'sha is gazidan? Yana qanday turlari bor? Yonish jarayoniga to'xtaladigan bo'lsak, is gazi qanday bo'ladi? Is gazi har qanday yonish jarayonida kislorodni yaxshi qatnashmasligi is gazini paydo qiladi. Yonish jarayonida yonayotgan biror bir predmet bo'lishi kerak. Kislorod qatnashishi kerak va unga harorat. Mana shu uchchalasi bir joyda bo'ladigan bo'lsa, yong'in bo'ladi. Demak, mana shu yong'inda bu suyuqlik bo'ladimi, bu neft mahsuloti bo'ladimi, ko'mir mahsuloti bo'ladimi, o'tin mahsuloti bo'ladimi? Barcha yonish jarayonida biz kislorodni yetkazib bermasak, is gazi vujudga keladi. Is gazidan zaharlangan insonga birinchi tibbiy yordam qanday ko'rsatiladi? Nima qilishimiz kerak? Mana bildik, ko'rdik, hali mutaxassislar yetib kelgani yo'q. Is gazidan zaharlangan holatda agar xonadonda bo'lsa? Xonadonda bo'lsa, albatta toza havo berish kerak. Oynani ochish kerak. Bemor qanaqa holatda yotganidan qat'iy nazar, o'zini bo'g'adigan, kiygan kiyimlarini bo'shatish kerak. Birinchi navbatda kislorod berish kerak. Chunki bu yerda kislorod yetishmovchiligidan, ya'ni gipoksiya holatidan anoksiyagacha o'tish mumkin bo'lgan holat bo'ladi. Shuning uchun birinchi navbatda bunga kislorod berish kerak. Undan keyin achchiq kofe yoki choy berishimiz kerak. Kefir yoki qatiq berib, birinchi yordam ko'rsatish kerak bo'ladi. Hamma joyni ochish kerak. Xonada eshik, deraza, agar imkon bo'lsa, tashqariga olib chiqish kerak. Ochiq joyga olib chiqib, birinchi yordam ko'rsatiladi. Bekorga bu muammoni ko'tarishayotgani yo'q. Buni oqibatida nechta oilada, nechta insonni hayoti o'lim bilan tugayapti. Insonni hayotida o'zini yashayotgan narsasidan azizroq hech qanaqa ne'mat bo'lmasa kerak, menimcha. Mening fikrim, buni juda ham qattiq qarash kerak. Masalan, meni qo'shnimni uyida yoqotgan gazni hidi kelyaptimi? Sirozi chiqib aytaman. Hidi kelyapti, qarang, qattandir utechka bo'yapti, gazingiz chiqyapti. Bu insonni hayoti o'zi uchun kerak. Alloh bergan umrni yaxshi ravon o'tkazish uchun kimdir-kimdirga sabab bo'lib qolmaydi, o'ziga o'zi. Boyga aytganidek, insonni hayotiga qanaqadir og'ir omil yoki tan jarohat yetkazadigan ish qilish kerak emas. Shu yerda menda bitta fikr bor-da. Masalan, kuz-qish mavsumidan oldin barcha tuman shahar hokimliklarida mahalla raislari,
tegishli tashkilotlar bilan birgalikda juda ham katta tadbir o'tkaziladi. Tadbir o'tkazilishdan asosiy maqsad mana shu olingan ma'lumotlarni keng aholini ichiga olib borib yetkazish bo'ladi. Ikkinchi masala, kuzda qaysi bir oila vakili borib, kelinglar, men qishga tayyormanmi yo'qmi, meni gaz plitalarim sozlanganmi yo'qmi, borib bir ko'rib beringlar deb hayotda borib murojaat qilmaydi. O'zimiz ham shunaqa. Demak, bu nima? Biz nimada? Biz qaysidir ma'noda o'zimiz osha talabimizni borib qo'ya olmayapmiz. Boy ariza bilan borib murojaat qilib, masalan, meni qishga tayyorgarligimni, gaz plitamni, AGVmni bitta ko'rib beringlar deb ariza qilib murojaat qilib borsangiz, sizni boyagi kelib tekshiruvchilar sizdan pul olmaydi. Majbur bo'ladi arizangizni yopish uchun ham kelib gazingizni soz yoki nosozligini ko'rib beradi. Ham ko'nglingiz to'q o'tirasiz, keldi mutaxassis ko'rigidan o'tkazib olish degan fikr bor. Siz uyingizga gazni olayotganingizda siz gaz tashkilotlari bilan shartnoma qilgansiz. Albatta. Qarang, o'sha shartnomada sizni huquqlaringiz ham bor. Bor, majburiyat. Mana majburiyatlari ham bor. Nega o'shani bilmayapmiz? Nimaga bilmaymiz shuni? Nimaga o'zimiz murojaat qilmaymiz? Chunki o'sha shartnomani qanday olgan bo'lsak shunday turadi, olib o'qimaymiz. Majburiyatimiz ham, huquqimiz ham bilmaymiz. O'g'roda qilinadigan gap emas bu. Biz har qanday holatda ham kimdandir nimanidir talab qilishni bilamiz. Demakki, biz talab qilyapmizmi? Kimdandir nimanidir kutyapmizmi? O'zimizning mas'uliyatimizni ham unutib qo'ymaylik. Bo'ynimizdagi burchni o'zimiz oqilona bajarsak, demakki, biz atrofimizdagilarni ham yomonliklardan asragan bo'lamiz. Keyingi dasturlarda ko'rishguncha xayr, omon bo'ling azizlar.